سلام علیکم بچه بچه گز دوستا قدر لامسا که از نسکت شد کنال دیگه سیز اردان بیده او بنا تیگونه چند باز کنید یه بردانه لک ماشن لک نمی باشون بگید بگیم بخورا بگید افتان بید بزاردان نصب بسن نخنا و درس کار برامز باش بگیم کشنامز 30 ایون افتکونی که یک شنبه باش نصب بسن جن ترده با هر خیل خوبال باش جگلده هم چکرامز جگل نخلارن هم لذا ایتی جیگل دادن بوده، فقط سر این تماس لایک پاتش کنایه مانده کانال دیگه بوده، آبنا تو کنچ ماست پیامس. بگن ماشین هم کرد چک کن، آدم هم کرد چک کن دوسته بگن چی هم کرد. خوش، اون دو ویدیو هم باشیم از، بذار دامز اول باش مانده. سلام علیکم دوستان، قدر دارم نشیله. خوش، بخور افتاد این بازاردن. نکس 2-1 اوشلن اولو برامز نکس 2 یعنی ابرونمز لگن دادیلا نکس 2 دا یره 2000 نشت دیدیز؟ 2013 اوش 2013 برولتی مدل داره برولتی اوش کندیسان دار شیده بگم؟ براسا گرادیک ها بالونلا ترتل اسیم حالا خولتی اوش کلاسیکه لگان دیگه. اوش سالن سیم‌هایی رزین پولیکل تشنگیل چکولد نمادی. اوش باین تهوند بور. برای اولت لگن دنیکسی کی داده؟ کلاپاندا. کلاپاس که داده بود. Kırsız etmemiz. Akabitten malum oturun bir aylık. 2003 prasını gibi aldık. Radnoy Moşinç'e 6200 saldosu bu bakar. 6200 saldosu bu. 57000 ahomiy alıyor. Prapan koyulgen. Prapan uçoy olduğunu yenge koyulgen. Lekin bir matıza prapan koyulgen tamam. Benzin de yurtta oldu. Hoş. Avtokredit mi? Barter mi? Fortuna bölüldü. Fortuna Bank. Fortuna Bank? Haa. Hoş Fortuna Bank. Bu da bir rakamız. Telefon nomer? 40 milyon beradı. Hı hı. Telefon nomer? 90'lı 711-60-43. Alakaya çıkırası ya. 90'lık? 711-60-43. 60-43 rakamı çıkırası ya. Hoş az dostlar. Navbattaki avtomobilimiz Nexia'ki Brolt'ı legendelerden bir öptene. Yılı 2015 2015 Hoş bunlar da kanserler olmuyor mu da? İçerim kanserler bor. Bu neredeyse kanserler şey değil dedi. Şunki hemen gel. Şunki hemen gel. Hoş kiraz kere kan ya ki? کپوت که کلوگه ودی نه آرکا طرف دن. پس یا کلوگسی؟ پرپانگه یا کلوگسی؟ لپاسکی دار بوم؟ آمان است ودی لپاسکی. آرکا طرف دن کیست دیومس؟ پس یلی نیسک 2015 پرپانگه یا کلوگسی؟ کراسکی دار بور کپوت که بودی لنما بدن. لپاسکی من است ودی. خوش نرخ چند سال بودی دوباره؟ 6200 یعنی کیلوش هم. 6200 یعنی کیلوش هم دیده. تلفن نمبر؟ 92 48 رقم هیچ کراسی در. بگن آدم گفجون می دیمه نه؟ او دیگه یه هره گرده. مزار بگن یه هشه شده. نوبت تک افتانمز نکسیا. Burada da yine 2000 nasıldız? 2001 yine. Polik, çol pol ne bugün? Hangi tavan ne var? Monitör bu ilgen. Krabeki 300 tane ziyot da. 320 9000 krabek. 344 gen. Boşunlarımızdan. Eksi Daivon eksilerden burada da. Daivon.
tarafdan. Xo'sh, ma'lumotni bersak, 2002-yilchi yillardan Daiwa 1-lardan, aslida 2001. Kraska qanday aka? Ha? Qatta dedan elektrjeda nasib bor. Qas pul yopdi. 31 million. Qancha 30 million? Narx 30 million desa, 30 million. Telefon nomer qoldiramiz. 93 322 32 95 raqamini ko'rasizlar. Adres qayerga? Jondor. Jondor adres aloqachi ko'rasizlar. Xo'sh, do'stlar, qadrlamasan, navbatdagi avtomobilimiz Nexia 2-lardan 1.6, 2010 yili, 2010. Motori ham ideal turibdi. Konditsioner bormi akamda? Nastoy varianti. Xo'sh, balonda o'rta holatda. Kalpaklar qo'yilgan. Kraskalar qanday aka? Kraska stoli shunga qaramagan. Salom qilsa, chiqol pollik bu, ha? Ha, narsasi bor. Ha, chiqol pollik ham narsasi bor. Sharoitda mayn tomlar bor. Orqa tarafdan ko'rinishi. 1.6 Nexia 2010. Astursa. Xo'sh, ma'lumotni bersak, 2010. Xo'sh, yoqilg'i benzin, benzin propan, chiqol polligi bo'lgan. Xo'sh, narx qancha bo'libdi kraskada hozir? 5700. 5700 narxi, ha, kelishamiz deylar. Telefon nomer 97-lik 238 88 88 raqamini chiqarasiz. Adres qayerga? Shofirkon adres. Xo'sh, azizlar, navbatdagi Nexia 2009 azizlar, 2009 Nexia'dan motor tizimlari. Xo'sh, katta chinob bo'lgan balonlari o'rta holatda. Shunga qaramagan. Kraskalar qanday aka? Chiqol pollik qilingan. Xo'sh, yoqilg'i qanaqa aka? Yoqilg'isi. Metan. Nechinchi yil bo'lgan? 2023mi? Xo'sh, zapaskada bu. Zapaskada bu, orqa tarafdan ko'rinishi avtomobilimizni. Na, qancha bo'libdi aka? 5300 dollar bo'libdi. 2009 dediz, ha? 2009. Metani bor, nimada qilingan, chiqol pollik avansalari bor. Bez rasxod 5300 ta barter kredit yo'q, narx, marka. Xo'sh. Telefon nomer 90-lik 637 4738 raqamiga chiqarasiz aloqaga. Adres kerak. Romitan. Xo'sh, aziz do'stlar, navbatdagi avtomobilimiz Nexia 2 1.6 legendalardan bo'lgani. Yili 2015. 2015. Xo'sh, bularda konditsioner bormi unda? Ishlaydimi? Konditsioner bor. Mana aziz do'stlar, konditsioner ishlaydi dedi. Sumka qilingan, sumka qilinmagan. Xo'sh, kraskalar qanday aka? Kapotga kirloga deydi orqa tarafdan. Xo'sh, yoqilg'isi? Propanga yoqilg'isi. Zapaskalar bormi? Hamma narsa bor deydi zapaska.
arka taraftan gösterdiğimiz. O Jülinaysak 2015 Prapange yakılıkısı. Kraskeler bir kapot kapot ile nama bilen. Zarpaş kamerasalar ettik. Hoş. Narkı kança bile yaptığında mı? 6200 yani kirşan. 6200 yani kirşan. Telefon numar? 91 412 1848 rakamı hiç görürsünler. Bugün adam gavcum mu diyor bana, o dün gel hale geldi. Mazor bugün yaşlı yaşıyor. Dostlar navbattaki Nexia 2'lerden, 1.6'lardan 2012 balonlar yangi, fırtınasıyım, alakalattı. Şumgalın gel mi? Kraskelerden sorayım zekanızın. Nakletke, rezonunu malata çağır. Sayın tamam. Tabii ki nasıl olayımız. Lak patlışken hemen de orta tarafı götürdükleriz. Nexia 2 1.6'lardan böyle yaptı videoda. Video registrasyonu, normal registrada koyduğum. Zapaskelerde bu, damkilerde bu. Hoş, malum oldu 2012. Bu rezin poliki taşıyken, benzinge. Kreskeleri. Hakikaten kaç lira yaptın? $6000 bu yaptı. Kraskeler toz ama gel kraskeler. Kraskeler toz alıyla geldi. Assalamu alaikum az abunachilar, qadrli dostlar, marhamat. Metro saloyidan birinchi vaqtdan chiqqan joylarda chap qo'l aviakassamiz bu. Vladivostok aviakassasi biletlari juda ham arzon. Marhamat qilasizlar, ekranni pastiga telefon nomerlar qo'yganman. Bemalol telefon qilib 24 soat davomida gaplashib o'tsangizlar bo'ladi. Moskvadan O'zbekistonga dunyo bo'ylab biletlar sotiladi, arzon, sifatli, ishonarli do'stlar. 2-3 yildan beri o'zim shu yerdan bilet olaman, o'zim reklama qilib boraman, aziz do'stlar. Marhamat kutib qolamiz. Ekranni pastiga telefon nomerlar qo'yilgan. Vladivostok aziz do'stlar, soati ertalab 9 dan kechki 8 gacha telefonda aloqada. Marhamat.